Salom do'stlar. Bugun men sizlarga ozg'in insonlar qanday qilib vazn orttirishi haqida aytib beraman. Qani ketdik. Dunyoda juda ko'p insonlar ozish haqida o'ylashadi. Ozish haqida juda ko'p kitoblar, maqolalar yozilgan. Lekin hayotda shunday insonlar ham borki, ular qanday qilib semirish haqida o'ylashadi. Agar siz ham qanday qilib semirish haqida o'ylayotgan bo'lsangiz, bugungi videoyimiz demak siz uchun. Aslida semirish yoki ozish odamlar uchun birdek muammo. Ozg'in insonlar qanday qilib semirish haqida gap boshlashdan avval odamning ozg'inlik sabablarini ko'rib chiqamiz. Ozg'inlikning har xil sabablari bor. Ozg'inlikka ba'zida har xil kasallik ham sabab bo'lishi mumkin. Ozg'inlikka sabab bo'ladigan kasalliklarni aytib o'taman. Organizmdagi gormonlar faoliyatining buzilishi, qalqonsimon bezlarining noto'g'ri ishlashi, asabiylik, sil kasalligi ya'ni tuberkulyoz, oshqozon ichak kasalliklari, organizmda gijja qurtlarining bo'lishi, mana shu kasalliklar inson ozg'in bo'lishiga sabab bo'ladi. Eslatib o'taman, sog'lom inson ham ozg'in bo'lishi mumkin. Sog'lom insonlarning ozg'in bo'lishiga sabab ularning organizmida moddalar almashinuvi juda tezligi tufaylidir. Yosh sog'lom yigit-qizlarda moddalar almashinuvi juda tez bo'ladi. Yosh baquvvat organizm har qanday kaloriyalik oziqani tezda hazm qilib chiqarib tashlaydi. Shuning uchun semirish qiyinlashadi. Bunday insonlar yoshi 40 dan oshganda to'lishib semira boshlaydi. Chunki 40 yoshdan so'ng inson organizmida moddalar almashinuvi sekinlashadi. Sog'lom ozg'in inson qanday semirsa bo'ladi? Bo'sh vaqtlaringizda toza havoda sayr qilishni unutmang. Qo'yib uxlashga harakat qiling. Bir sutkada 8-10 soatdan kam uxlamang. Uyqudan 1 soat avval ham yengil tamaddi qilib oling. Uyqudan avval asal qo'shilgan sut ichish juda ham foydali. Kunduzi kechgacha 5 mahal ovqatlanishingizga to'g'ri keladi. Ovqatni ko'proq qorningiz ozgina ko'tarilguncha to'yib yeyishga harakat qiling. Ovqatni sekin yaxshilab chaynab yeyishga odatlaning. Ovqatdan so'ng ko'proq suyuqlik iching. Kun davomida asabiylashmaslikka harakat qiling. Qalbingiz doim xotirjam bo'lsin. Sodda qilib aytganda, beg'amroq bo'ling. Ertalab yaxshilab shoshilmasdan nonushta qiling. Ovqatlanish bilan birga gazeta va kitob o'qish zararlidir. Tushlikdan so'ng agar imkon bo'lsa, 1 soat yotib dam oling. Dam olish vaqtida doim xotirjam bo'lishga, yaxshi narsalar haqida o'ylashga harakat qiling. Ozg'in insonlarga achchiq choy, kofe ichish ham mumkin emas. Har kungi organizmga yetarli bo'lgan suyuqlik ichishni ham unutmang. Bir kunda o'rtacha 2-2,5 litr suv ichilishi kerak bo'ladi. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'ying va kanalimizga qo'shiling va o'zingizni fikringizni izohlarda qoldiring. Hammaga xayr.